Alaykum, qadrbala qadrdonlarimiz. Ertalabdan ishni boshlab olganmiz. Cobalt, Gentra, yana Cobalt mashinalarimiz. Propan to'rtinchi поколения, STAG 200 GoFast miyalari bilan, итальянский royal форсунка, originali, ko'rib turganingizdek, eng yaxshisi, sifatlisi, итальянский reduktor, mana hammasi yaxshi запчасть lar bilan sifatli o'rnatib beryapmiz. Ko'rib turganingizdek, eng yaxshi запчасть lar bilan propan установка qilinyapti. Endi orqa qismi endi 47 talik bo'ladi. Bitta reduktor almashtirilyapti. Bu tarafda esa propan yechib, metan qo'yib berdik. Bu Cobaltimizga metan qo'yilyapti. Bu Cobaltimiz propan. Damas mashinamiz esa 65 talik metan gaz balon установка qilinyapti. Mashinamiz, xudo xohlasa, tayyor bo'lib qoldi. Bu tarafda esa Cobalt mashinamiz metan, bu tarafda ham Cobalt. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Evrogazga aloqa chiqsa, shunaqa sifatli metan va propan o'rnatib beramiz. Ishimiz avjida. Evrogaz har doim bir qadam oldinda. Kelaverasizlar.